Sutemdi bo'zay bormi deganlarga semental, shved, gibrid, российский zo'rlari akalar mana. Sog'lomlar. Ola порода so'raganlarga mana shvedlarga ham originallari zo'rlar akalar. Andijon viloyati Sharxon tumani O'rta Sharxonda Ilhomjon Ibrohimjonlarni mini fermasidamiz. Ko'ringlar akalar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, to'liq ma'lumotlarni beramiz. Xudo xohlasa manaqa chiroylilari ham bor. Sigiringlar bo'lsa qo'shib qo'ysanglar bo'laveradi. Sementalni ham tozalari, zo'rlari. Assalomu alaykum. Ibrohimjon hormang. Doston aka yaxshimisiz? Charchamang. Obunachilar. Obunachilar ham yaxshimi? Xudo xohlasa aka obunachilarimizga zo'rlaridan olib keldik. O't yeydiganidan ham bor, sut emadiganidan ham bor. Aha. Molga ham qo'shaveradi, shunday olib borib emaveradi. Necha kunlikdan necha kunlikgacha bular? Aka bu yerda bir haftalikda 2 oylikgacha bor. Bir haftalikdan 2 oylikgacha. Ha, bir haftalikda 2 oylikgacha bor. Hammasi sog'lom. Soppa-sog' xudo xohlasa aybi yo'q aka. Video boshida aytib beraylik, bularni nimalarga garantiya beramiz? Akam mollar sog'lom, xohlasa kelib ko'rib oladi, xohlasa uyda ko'rib oladi. Hozir issiqni ko'ryapsiz. Issiqda ko'pchilik issiqlatib qo'yish mumkin, avtoga qo'yib qo'ysa. Kasal bo'lsa bunaqa yurmaydi aka, hammasi sog'lom. Xudo xohlasa ayb yo'q. Dastavkalari bir dona olganga ham qilib beramiz. Vodiy bo'la qilib beramiz. Besplatно. Besplatni. Vodiy bo'la besplatно. Qaysi biridan boshlaymiz? Hozir bunaqa ajratamiz aka, to'rtta to'rtta. To'rtta to'rtta qilib ajrataveramiz. Mana doston aka to'rtta. Mana u rossiyskiy ikkovi aka. Aha. Bu xunajin monovoz. Xunovoz. Ha, bu xunajin gibrid, narigi xunajin german shved bolasi. Necha kunlikdan bular? Bular aka bir haftalikda 15 kunligacha. Bir haftalikdan 15 kunlikgacha. Olib kel Husan bu yoqqa. Mo'si novvos mana rossiyskiy. Bir dona novosa Ha, berdi. bitta novvos, uchta xunajin. Bitta xunaji. Mana turishlar. Oh. Gap yo'q. Soz, Hammasi sog'lom. Bular sut berish soskada ham kerakmi bularga? ichaveradi. Ha, aka bular soskada sut ichyapti. Aha. Molga emizsa ham bo'laveradi, emaveradi. Imkon darajasida moli bo'lsa qo'shib berib ko'rsatib kelaveramiz, a? Ha, ha. Ha. Olib borib emiz berib kelamiz aka. Narxlari qancha bularning? Bular narxini aka 7 milliondan qo'yiq suyug'ini berib yuboraveraman shu to'rovini. To'lovini. Ha. Tanlash olaveradi 7 million so'mdan xohlagan. Talaveradi, mo novvosicha qimmat o'lar xolos. Aha. Qancha qimmat bular? 500 ming. Ha, 500 ming qimmat o'lar. 500 ming ham yarmi. O'zi unaqa baland aytmayapmiz aka. 7 milliondan xariga o'tib beramiz. Yana kelishamiz, a? Ha, ya kelishamiz. Bo'ldi, haydon. Xudo xohlasa bo'jaylar. Doston aka mana to'rtta novvos aka. Novvos qo'yib yuboraman deganlarga. Mana. Bular aka eng kichkinasi 20 kunlik. 20 kunlikdan 40 kunlikgacha. Ikkita gibrid novvos, ikkita sovetskiy shved novvos. Necha kunlikdan necha kungacha dedingiz bular? 20 kundan 40 kungacha. 40 kungacha. Ha. Mana aka, novvos qani orqalarini? Gap yo'q. Hammasi sifatli. Sifatli, xudo xohlasa toza narsalar. Necha pul aytamiz bularga? Bularda aka, bularni ham yopishtirib aytaman, unaqa baland narx aytmaymiz. Aha. 10 milliondan aka, xohlagan tanlab olsin. 10 million so'mdan 10 tanlash olaveradi. milliondan. Yana kami bor. Kami bor. Hammasini bitta odam olsa, yana ham kelishtirib beramiz. Kelishamiz, a? Ha, Bo'ldi, ashaqa haydorlikda. bo'ldi Mana aka. ko'ringlar akalar. Ko'chadan yurishlarni ko'rsatamiz. Mana aka. yurishlar. Hammasi sog'lom. Ha, xudo xohlasa. Hech o'tkilari yo'q. yo'q. Mana aka. Doston aka mana semental xunajinlar aka. Mana o'zi 13 kunlik bo'ldi. Bu eng 13 kichigi. Eng kichigi. Ha, mo'la ikkovi 45 kunlikdan bo'ldi. Bular silos kepa beda ham yeyapti. Keyin sut ham berib turibmiz. Mana aka. Mana kallalarga qarang. Gap yo'q. Mana aka, hunajlar. Xudo xolasa 100 talik австрийский sementalni bolalari. Nariyoqda o'sib turinglar. Tushunmagan odamni ham tekshirtirib olsa bo'laveradi. Bemalol ko'rsatib olaversa aka, o'zi bittada ko'rgan odam biladi bularni. U bo'zaylar qarang, bir-biridan go'zal. Necha pul aytamiz bularga? Bularda aka ikkita kattasi turibdi-yu. Ular 13 milliondan. Ular baland aytmaymiz. Yangi tug'ilgani o'zi 12 million ular. Narigi kichkinasi turibdi-yu. 10 millionga berib yuboramiz aka. O'tadan beramiz, vodiy bo'ylab доставка ham qilib beramiz. Yana kami xayri bor, ha? Ha, kami ham bor, vodiy bo'ylab доставка si ham bor aka. Kelishamiz. Murojaatlar ko'ryapsiz. Bu sog'lom narsalar. Mana aka, murojaatlar. Mana yirikrog'idan so'raganlarga mana. Bular aka sutdan chiqqan, o'tga kirgan beshoviga. O't bilan baxshora, bitta gibrid, to'rtta shuet. Bularni ham ichida bitta novvos bor, qolgan xunaji. Qaysi biri novvos? Shunisi? Ha, mashinasi novvos. Bu necha oylikdan bular? Bular aka 2 oylikdan boshlab 2,5 oylikgacha. Xunajilar zo'r aka, hammasi bir-biridan go'zal. Bularni bitta aytamizmi pulni? Bular aka 5 bitta aytamiz. Xolasi bitta olishsa, xolasi bo'lsa yoqtirsa kelishaveramiz. Ana aka. Necha pul aytamiz? Novvosni o'ziga aytingchi. Aka bularda novvos qimmat yuradi hamma joyda, o'z bilasiz. 5 55 million aka, kami bor. 5 55. 5 55 million. 11 milliondan emasmi ular? Bular arzonroq, mo'sicha qimmatroq novvos. Novvoscha qimmatroq. Ha, mo'si yoqtirsa kelishaveramiz aka. Bo'laveradi. Bu hunarjini qarang go'zalligini. Voh, voh, voh. Sut yo'nalishda ular hozirdan yelillari bor jonivorlar. Mana ostilaridan. Aloqaga chiqinglar, xudo xolasa kami bor. Yana kelishiladigan joyi bor. Aytilgan narxlar muhim emas. Hammasini kami bor. Hammasini kami bor. Telefon qilishaveradi aka. Xolasa hammasini bitta olsin, maza qiladi aka. Yengilroq beramiz pulini. Yengilroq beramiz. Kiraversin, bunday ko'rib olsa oyoq qo'llarni ham mana aka hunarchilar. Mana go'zallar ko'ryapsiz, sog'lom narsalar. Doston aka, mana bu oxirgisi bo'zaydi. Bu aka arzon kelgan, arzon beramiz obunachilarga. Boshqasi bo'lsa, narilar narxida qo'yadi. Bizda unaqa emas aka. Sog'lomliklari yaxshi buni. Soppa-sog' aybi bo'lsa bizniki aka. Bo'zayni qarang. Xolasi sut bersin, xolasi o't bilan baqsin. 1,5 oylik. 1,5 oylik. Hunajina bu. Hunaji. Necha pul aytamiz narxi? Aka bu aksiya 6 millionga berib yuboramiz. Joni sog' bo'lsin. Mana 6 million so'mga mehr kerak, qarov kerak xolos. Sifati, sog'lomligi, hamma yo'g'i yaxshi akalar. Aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa hammasini kami bor. Bemalol telefon qilaverasizlar.